Кун хабары. Xorazmga koronavirusga qarshi vaksinaning ilk partiyasi keltirildi. Joriy yil 18-mart kuni koronavirusga qarshi AstraZeneca vaksinasining ilk partiyasi maxsus transport vositasida Toshkentdan Xorazmga yetib keldi. 31 000 doza vaksina viloyat sanitariya-epidemiologik osoyishtalik markazining maxsus omboriga joylashtirildi. Ular haroratni past darajada ushlab turuvchi muzlatkichlarda saqlanadi. Sog'liqni saqlash vazirligi buyrug'iga ko'ra, birinchi navbatda 65 yoshdan oshgan aholi, 18 yoshdan 64 yoshgacha bo'lgan va surunkali kasali bor bemorlar, tibbiyot xodimlari, maktab o'qituvchilari, bog'cha tarbiyachilari hamda qurolli kuchlar va huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari emlanadi. Sağlık Saklaş Vazirliği'nin 31. sağlık buyruğu boyunca köşetilen tertipte birinci nöbette 65 yaştan çetelerde kılınadığı köşete görüyoruz. Hozirgi kunda koronavirusga qarshi emlanadigan aholining elektron ro'yxati tayyorlanmoqda. Shu vaqtgacha Xorazm viloyatida 195703 nafar fuqaro elektron ro'yxatga kiritilgan. Shundan 66838 nafari 65 yoshdan oshganlar, 66898 nafari 18 yoshdan 64 yoshgacha bo'lgan va surunkali kasali bor bemorlar, 19269 nafari tibbiyot xodimlari, 31770 nafari maktab o'qituvchilari, 10928 nafari bog'cha tarbiyachilaridir. Birinchi bosqichda 65 yoshdan oshgan 13913 kishi emlanishini ko'zda tutilgan. Vaksina samarali ta'sir qilishi uchun 2 marta emlanadi. Kun xabari.